Ushbu loyiha Agrobank Yozyovon filiali hamkorligida Farg'ona viloyati Yozyovon tuman Cho'lgiston MF 26-sonli konturda amalga oshirilmoqda. Maydon hajmi 10 gektar, uzunligi 1000 metr, bo'yiga 1000 metr. Bu yerdagi ekinlar zamonaviy usullar bilan parvarishlanmoqda. Hozirda ekinlar yetilib, pishish jarayoniga kelib qolgan. Ekinlarni yetishtirish 105 kun davom etadi. Yetishtirish jarayonida sug'orlar va mineral o'g'itlar bilan oziqlantiriladi. Ushbu loyihaga 40 ta dehqon xo'jaligi biriktirilgan. Har bir dehqon xo'jaligi o'rtacha 25 sotkada yer maydoni to'g'ri keladi. Loyihani samarali amalga oshirish uchun lider tadbirkor Mirishkor dehqon xo'jaligi kooperativ biriktirilgan. Ushbu loyiha bo'yicha har bir gektardan 18 tonna, jami 180 tonna hosil olish rejalashtirilgan. Mazkur ekin yig'ishtirib olingandan so'ng ikkinchi ekinga ham yuqori daromadli ekin turi ekish orqali yer egalarining daromadlarini yanada oshirib boriladi.